الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bize bu yerda yashovchi odamlar ko'pincha shu joy bizaniki, shu yerda qolib ketamiz deb o'ylaymiz. Xuddi bu dunyo bizani haqiqiy uyimizdek. Aslida bitta haqiqatni tan olishni xohlamaymiz. Biz xuddi poyezdda ketyapmiz. Bu poyezd oxirgi manzil tomon boryapti. Yo'lda har xil bekatlarda to'xtab o'tadi. Bu dunyo ham o'sha bekatlardan bittasi. Biz bu yerga tegishli emasmiz. Qo'limizda 3 ta bo'lakli bilet bor. Avval onani qornida 9 oy yashaymiz. Tug'ilganimizda birinchi bo'lak uziladi. Keyin bir muddat bu dunyoda yashaymiz. Vafot etganimizda ikkinchi bo'lak uziladi. Endi bitta bo'lak qoladi. O'sha bo'lak oxiratda jannatda yoki do'zaxda uziladi. Mana shu bizani oxirgi manzilimiz. Biz bu dunyoga tegishli emasmiz. Biz yo'ldamiz, safardamiz. Shuning uchun ham Muhammad sallallohu alayhi va sallam aytganlar: "Bu dunyoda o'zingni musofirdek tutgin." Yana bir misol keltirganlar. Bir odam sahroda ketyapti. Bitta daraxtni ko'radi, soyasida bir pas dam olib, keyin yo'lida davom etadi. Mana shu dunyo. Biz ham o'sha daraxt soyasida bir pas to'xtaymiz, keyin yana yo'limizda ketaveramiz. Vaqtni to'xtatib bo'ladimi? Yo'q. Vaqt har soniyada bizdan bir bo'lak olib ketyapti. Bu dunyodagi borligimiz sekin-sekin kamayib boryapti. Shu sababli biz bu yerga tegishli emasligimizga iymon keltirishimiz kerak. O'limga tayyor bo'lishimiz kerak. Mana shuning uchun bu seriya oxirat sari safar haqida. Nimaga oxirat haqida gapiramiz? Qiladigan har bir ishimizni bitta maqsadi bo'lishi kerak. Birinchisi oxiratga iymon keltirish. Bu iymonni ustunlaridan bittasi. Iymonni bir qismi. Atrofimizda nimaga shuncha muammolar bor? Nega ichadigan musulmon bor? Foiz, ribo bilan ishlaydigan, yolg'on gapiradigan, zinoga qo'l uradigan musulmonlar bor. Qayoqda xato qilamiz? Aisha radhiyallohu anha buni juda qisqa lekin kuchli bir gap bilan tushuntirib bergan. Agar Qur'onda birinchi bo'lib ichmanglar degan oyat tushganida edi, odamlar biz hech qachon ichishni tashlamaymiz derdi. Agar birinchi bo'lib zino qilmanglar degan oyat tushganida, odamlar biz buni hech qachon to'xtatmaymiz derdi. Qur'onda birinchi tushgan oyatlar jahannam va jannat haqida edi. Oxiratni eslatuvchi suralar edi. Odamlarni qalblari Allohga bog'langanidan keyingina halol va harom haqidagi buyruqlar tushgan. Makka davrida qonun qoidalar ko'p tushmagan. Qoidalar va hukmlar aksariyati Madinada tushgan. Makkada odamlarni qonunlarni qabul qilishga tayyorlash bo'lgan. Iymon bakini to'ldirish bo'lgan. Shuning uchun g'ayb, jannat va oxirat haqida ko'p gapirilgan. Chunki bu narsalar qalbni Allohga bog'laydi va qalbni zulmatdan chiqaradi. Bizning muammomiz faqat bilmaslik emas. Hamma biladi ichkilik haromligini. Unda nega ba'zilar ichadi? Hamma biladi ribo haromligini. Hamma biladi namoz o'qish shartligini. Unda nimaga ba'zilar namoz o'qimaydi? Bu yerda asosiy muammo iymon yetishmasligi. Qalb qotib qolgan toshga o'xshab. Bunaqa qattiq qalblarni nima yumshatadi? Oxirat va g'ayb haqida gapirish. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytganlar: agar senlar men bilgan narsani bilganingda ko'p yig'lab kam kulardilaring. 1930-yilda AQSh aroq ichimliklarini taqiqlashga qaror qildi. Subhanalloh, ichkilikni zararli ekanini odamning fitrasida bor. Ular qonun chiqardi. Majburan taqiqlashga urindi.
Bu jarayonda taxminan 1,5 million odam qamoqqa tashlandi. Qonunni amalga oshirish uchun milliardlab dollar sarflandi. Minglab odamlar halok bo'ldi. Lekin ichkilik ichish kamaymadi. Odamlar uylarida yashirincha ichkilikni tayyorlashdi. Natijada kasalliklar tarqala boshladi. 10 yildan keyin bu qaror bekor qilindi. Bu qudratli aqsh. Shunga qaramay ichkilikni taqiqlovchi qonunni amalga oshira olmadi. Endi 1400 yil orqaga qaraylik. Jibril alayhissalom Muhammad sallallohu alayhi vasallamga kelib, xamir harom qilinganini ular shaytonning ishlari ekanini bildirdi. Oyatda aniq etildi. Undan butunlay uzoq bo'llaring. Muslim rivoyat qilgan hadisda Anas ibn Malik radhiyallohu anhu aytadi: "Man Abu Ubayda ibn Jarroh, Abu Talha va Ubay ibn Ka'bga xurmodan tayyorlangan ichimlik quyib berayotgan edim. Shu payt bir odam kelib, ichkilik harom qilindi dedi. Shunda Abu Talha menga, Anas, tur, bu idishni sindir dedi. Men turib uchli bir toshni oldim va idishni pastki qismiga urdim. Natijada u parcha-parcha bo'lib sindi. Sahobalar bu xabarni olib ko'chaga chiqishdi va ichkilik endi harom deb e'lon qilishdi. Ba'zilarining qo'lida piyola bor edi, tashlab yuborishdi. Ba'zilar og'ziga olib ulgurgan edi, tupurib yuborishdi. Hatto ba'zilar qornidagini qusib tashlashdi. Aytilishicha, Madina ko'chalari bo'ylab aroq oqib ketgan. Bu darhol itoat. Hech kimni qamoqqa tashlash yo'q. Hech qanaqa majburlash yo'q. Nega bu Madinada ishladi-yu, AQShda ishlamadi? Farqi nimada? Varo. Allohdan chin yurakdan qo'rqish. Iymonning kuchi. Sahobalar bunga tayyor bo'lishgan. Bizi o'zimizni oxiratga tayyorlashimiz kerak. Buning yo'li oxirat haqida ko'p gapirish, uni eslab yashash. Bu seriya nimalar haqida bo'ladi? Birinchisi, kichik qiyomat. Har bir inson uchun bo'ladigan qiyomat. O'lim, qabr, ruh. Qiyomat alomatlari, kichkina va katta belgilari. Ikkinchisi, katta qiyomat. Al-qiyoma al-kubra. Umumiy qiyomat kuni. Qayta tirilish, qiyomat kunini dahshatlari, hisob-kitob va jazo yoki mukofot, oxirgi manzil jannat yoki jahannam. Hammamizni bir yo'nalishda ketyapmiz. Bu seriyani Allohdan yordam so'rab boshlaymiz. Kichik qiyomat nima? U o'lim, al-maut. Har bir jon o'limni totadi. Kullu nafsun za'iqatul maut. Imom Buxoriy rivoyat qiladi. Bir kuni ba'zi badaviylar kelib payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan qiyomat qachon bo'lishini so'rashdi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ularning orasidagi eng yosh bolaga ishora qilib, agar bu bola qarib ulgursa, sizlarning qiyomatingiz allaqachon boshlangan bo'ladi. Ya'ni inson o'lgani zahoti bu tomondan u tomonga o'tgan hisoblanadi. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu rivoyat qiladi. Bir kishi Allohning rasulidan qiyomat qachon bo'ladi deb so'radi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bir oz jim turdilar. Keyin yonlaridagi Azd qabilasidan bo'lgan yosh bolaga qarab, agar shu bola yashab ulg'aysa, u qarib qolmasdan oldin sanlar uchun qiyomat boshlanib bo'ladi dedilar. Anas aytdiki, o'sha bola o'sha paytda biza bilan teng yoshda edi. O'limdan qochib qutulish mumkin emas. Alloh subhanahu va taolo shunday deydi: uning zotidan boshqa hamma narsa halok bo'lur. Hukm unikidir va uning huzuriga qaytarilasizlar. Yer yuzidagi barcha jonli narsalar o'ladi, faqat Allohning zoti qoladi. Agar kimdir o'limdan asralishi mumkin bo'lganda, bu albatta Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bo'lardi. Lekin Alloh aytgan, albatta sen ham o'lasan, ular ham o'ladilar. Yani o'limning vaqti belgilangan. U aniq, o'zgartirib bo'lmaydi. Alloh aytadi, hech bir jon Allohning isnisiz va belgilangan vaqtidan oldin yoki keyin o'la olmaydi. Har bir ummatning belgilangan vaqti bor. Ularning vaqti kelganda na kechiktira oladilar,
na oldinga sura oladilar. Qayerda bo'lsang ham o'lim seni topadi. Hatto baland va mustahkam qal'alarda bo'lsang ham. Alloh bizaga o'limdan qochmoqchi bo'lganlar haqida ham voqea aytgan. O'limdan qo'rqib minglab bo'lib uylardan chiqib ketganlarni ko'rmadingmi? Bu Bani Isroilda bir guruh haqida. Ular jonini saqlab qolish uchun shaharlarni tashab minglab bo'lib qochib ketishdi. Shunda Alloh ularga o'linglar dedi. Keyin Alloh ularni yana tiriltirdi. O'z qudratini ko'rsatish uchun. Albatta Alloh insonlarga juda katta fazl egasidir. Lekin odamlarning ko'pi shukr qilmaydi. Ummu Habiba radhiyallohu anha Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning ayollaridan biri bo'lgan. Bir kuni duo qildilar. Ey Alloh, erim Rasulullohga, otam Abu Sufyanga va ukam Muaviyaga uzoq umr berib, shu bilan meni xursand qil deb duo qildi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam unga aytdilar: Sen Allohdan allaqachon belgilab qo'yilgan muddatli, sanab qo'yilgan kunlar va oldindan taqsimlab qo'yilgan rizqlar haqida so'rayapsan. Agar sen Allohdan seni do'zax olovidan va uning azobidan saqlashini so'raganingda, bu sen uchun yaxshiroq bo'lardi. O'lim vaqti aniq va o'zgarmaydigan. Riyodda, Saudiya Arabiyada Riyodda bitta voqea bo'lgan. Bitta odam 7-qavatdan pastga yiqilib tushgan. Qattiq beton ustiga. Atrofdagilar hayron. U o'rnidan sakrab turib xursand bo'lib, Alloh jonini olmaganiga shukr qilgan. Shunday xursand bo'lib, hammaga hozir borib, hammalaringga ichimlik olib kelaman deb ko'chaga chiqqanida mashina urib, o'sha joyda vafot etgan. Nega u 7-qavatdan yiqilib o'lmadi? Chunki unga Alloh o'lim uchun aniq bir joy va aniq bir vaqt belgilagan edi. U esa Alloh menga uzoq umr berdi deb o'ylagan. Misrda katta zilzila bo'lganda, bitta kishi juda uzoq vaqt vayronalar ichida tirik qolgan. Hamma bu sharoitda hech kim tirik qolmaydi deb o'ylagan. Lekin uni tirik topishgan. O'limga olib keladigan barcha sabablar bo'lsa ham. Nimaga? Chunki hali uning vaqti kelmagan edi. U bilan birga 2 ayol qarindoshi ham bor edi. Ularni vaqti kelgan, ular ham o'lib ketdigan. Bu odamnikiga esa hali kelmagan edi. Ba'zan o'lim shunchalik to'satdan keladiki, tayyorlanishga ham ulgurmaysan. Hindistonda 2 samolyot havoda to'qnashib ketgan. Umumiy tezligi soatiga 1600 mil bo'lgan. Mashina avariyada 60 mil tezlikda o'lim 1 soniyada sodir bo'ladi. Bu samolyotlarda o'lim 1 soniyadan ham kam bo'lgan. Rasul sallallohu alayhi vasallam shunday deganlar: Lazzatlarni yo'q qiluvchini tez eslab turinglar. Ya'ni o'limni. Yana aytganlar, o'lim bu haqiqat. Hasan al-Basri rahimahulloh shunday degan: Men shubhasiz aniq bo'lgan bir narsani ko'rdimki, odamlar unga xuddi shubhali narsadek munosabatda bo'lishadi. U o'lim. Hammamiz o'lishimizni bilamiz. Lekin savol shu, unga qanchalik tayyorgarlik ko'rdik? Odamlarni o'limga tayyorlanishiga qarasak, faqat bu dunyo tarafidan tayyorgarlik ko'rishadi. Janoza, qabriston, marosimlar, ovqatlar, tashkiliy ishlar, o'limdan keyingi hayot uchun nima qilinyapti? Mashhur fantasi yozuvchi Isaac Asimov bilan o'limidan bir necha oy oldin suhbat bo'lgan. Unda o'lgandan keyin nima bo'ladi deb o'ylaysan deb so'rashgan. U hech narsa bo'lmaydi deb javob bergan. Uni butun bilimi, aql zakovati va boyligi uni 1400 yil oldingi eng johil arab kofirdan bir pogona ham yuqorida ko'tarmadi. Alloh kofirlar haqida aytadiki, ular haqiqatni ko'rganlarida shunday deyshadi: Agar bizda ozgina bo'lsa ham aql idrok bo'lganida edi, do'zax ahlidan bo'lmasdik. Bu qanaqa aql? Alloh bizga aqlni nima uchun berganini o'zi tushuntiradi.
biz sizlarga ko'zlar, quloqlar va aql berdik, shukr qilishingiz uchun. Ya'ni Allohga ibodat qilishingiz uchun ko'z va quloq ma'lumotni qabul qiladi. Aql uni tahlil qiladi. Agar shu uchalasi birga ishlasa, bu bizni iymonga olib boradi. O'limga tayyorgarlik bosqichi. O'limdan oldin bo'ladigan bir holat bor. Al-ihtidor. Bu shu paytda farishtalar tushadi. Alloh aytadi: qachonki sizlardan biriga o'lim yaqinlashsa, bizning elchilarimiz uning jonini oladilar va ular o'z vazifalarini aslo sustkashlik qilmay bajaradilar. Mo'minning joni bu dunyoni tark etayotganida osmondan farishtalar tushadi. Ularni yuzlari quyoshdek oppoq va yorug' bo'ladi. Ular bilan jannatdan kafan va jannat hidlari bo'ladi. Mo'min ularni ko'radi. Keyin o'lim farishtasi tushib, uning boshi yoniga o'tiradi va shunday deydi: ey pokizajon, Allohning mag'firati va roziligiga chiq. Shunda mu'minning joni suv tomchisining idishdan osonlik bilan oqib chiqishiga o'xshab juda ham yengil chiqadi. Lekin kofir bu dunyodan ketayotganda qorong'i va qo'rqinchli farishtalar tushadi. Ular qo'pol, qattiq narsalardan yasalgan kafanlarni ko'tarib kelishadi. O'lim farishtasi kelib uning yoniga o'tiradi va aytadi: ey yomon jon, Allohning g'azabiga chiq. Shunda jon tananing ichida u yoq bu yoqqa qochib yuradi. O'lim farishtasi uni tortib oladi. Xuddi tikanli shoxlardan ho'l junni sug'urib olgandek. Alloh mu'minni taskinlantiradi. Albatta bizning Robbimiz Alloh degan va so'ngra to'g'ri yo'lda sobit bo'lgan zotlarga farishtalar tushib, qo'rqmanglar, xafa ham bo'lmanglar. Sizlarga va'da qilingan jannat bilan xursand bo'linglar deyiladi. Kofirlar haqida esa Alloh shunday deydi: agar kofirlarning jonlarini olayotgan paytda ko'rsang edi, farishtalar ularning yuzlariga va orqalariga urib, yonib turgan olov azobini totinglar deydilar. Bu o'z qo'llaring bilan oldindan qilgan amallaringning natijasi. Albatta Alloh bandalarga zulm qiluvchi emas. Ato ibn Raboh rahimahulloh o'limni eslab yurishni 3 ta foydasi bor degan. Birinchisi tavbani tez qilish. O'limni ko'p eslagan odam tavbani cho'zmaydi. Ikkinchisi ozgina narsaga rozi bo'lish. Inson Alloh bergan narsaga rozi bo'lib yashaydi. Chunki biladi, bu dunyo vaqtinchalik. Uchinchisi dunyo uchun odamlar bilan tortishmaslik. O'limni eslab yashagan odam dunyo uchun hech kim bilan urushmaydi. Qalbi tinch bo'ladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar: agar odam bolasini bir vodiy oltin bo'lsa, yana bittasini xohlaydi. Odam bolasini faqat tuproq qoniqtiradi. Sakaratul maut, o'limni og'ir lahzalari. Sakaratul maut o'lim paytidagi og'ir holat. Sakara og'riq sababli keladigan bosh aylanishi va hushning ketib kelib yurishi. Sakaratul maut o'lim paytidagi og'ir holat. Sakara og'riq sababli keladigan bosh aylanishi va hushning ketib kelib turishi. Alloh shunday deydi: o'limning og'ir lahzalari haqiqat bilan keladi. Mana bu sen qochib yurgan narsa. Bu holat Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga ham kelgan. Yonlarida suv solingan idish bor edi. Qo'llarini suvga botirib, yuzlariga surtib shunday deganlar: la ilaha illalloh. Albatta o'limning og'ir lahzalari bor. Hatto Rasululloh sallallohu alayhi vasallam buni his qilgan bo'lsalar, biz nimani his qilamiz? Bu azobni hamma odamlar kechirsa ham, lekin uni darajalari bor. Bir xil odamlarga hech qanaqa og'riq sezilmaydi. Ular shahidlar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar: shahid o'limni og'rig'ini xuddi biringiz hasharot chaqqanidagina
his qiladi. Alloh shahidni juda katta sharaflar bilan ulug'lagan. Bunaqa sharafdan kim qochishni xohlaydi? Barzax, orqaga yo'l yo'q. Inson bu dunyoni tark etayotgan paytida yana qaytishni xohlaydi. Agar u kofir bo'lsa, musulmon bo'lishni xohlaydi. Agar u gunohkor bo'lsa, qaytib kelib tavba qilishni xohlaydi. Alloh subhanahu va taolo shunday degan. Qachon ulardan biriga o'lim kelganda, u ey Robbim, meni qaytar, qoldirib ketgan narsalarimda yaxshilik qilay deydi. Yo'q, bu faqat uning aytgan gapidir xolos. Ularning ortida esa tiriladigan kungacha barzax bor. Bu dunyoda ularga imkon berilgan edi, lekin undan foydalanishmadi. Endi kech bo'lganda qaytishni so'rayapti. Alloh aytayapti, orqaga yo'l yo'q, to'siq bor. Juda kech. Hozir esa imkoniyat eshigi ochiq. Alloh aytadi, Alloh jaholat bilan yomonlik qilib qo'yib, keyin tezda tavbat qilganlarning tavbasini qabul qiladi. Ibn Kathir rahimahulloh bu oyatdagi tezda degan so'zni sharhlab shuni aytgan. Tavba qilish uchun imkon g'aragacha bor. Ya'ni jon tanadan chiqishga tayyor bo'lguncha tavba qilish mumkin. Keyingi oyatda Alloh subhanahu va taolo aytadi. Ammo umr bo'yi yomonlik qilib yurib, o'lim kelganda endi tavba qildim deganlarning tavbasi qabul qilinmaydi. Shuningdek, kofir holida o'lganlarning ham tavbasi qabul qilinmaydi. Ular uchun biz alamli azob tayyorlanganmiz. O'lim kelgandan keyin tavba qilinmaydi. Bu xuddi Fir'avn cho'kayotgan paytda shunday degan. Isroil o'g'illari iymon keltirilgan zotdan boshqa iloh yo'q deb iymon keltirdim. Lekin Alloh unga javob bergan. Endimi? Avval rad etganingchi, sen buzg'unchilardan eding. Iymon keltirganlar uchun Allohni eslash bilan qalblari yumshash vaqti kelmadimi? Tavba qilish vaqti. Tavba qilish vaqti qachon? U hozir. Kechiktirma, keyinroq deb yurma. Agar Qur'onni o'qisa, do'zax ahlining eng ko'p qichqirig'i nimadan ekanini ko'rasan. Kechiktirgani uchun. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar, kim Alloh bilan uchrashishni xohlasa, Alloh ham u bilan uchrashishni xohlaydi. Kim Alloh bilan uchrashishni yoqtirmasa, Alloh ham u bilan uchrashishni yoqtirmaydi. Aisha radhiyallohu anha so'ragan, qaysi birimiz o'limni yoqtirmaymiz? Rasululloh sallallohu alayhi vasallam javob berganlar, men buni nazarda tutmadim. Mu'min o'layotgan paytida unga Alloh undan rozi ekanligini xabar qilinadi. Shunda uning uchun eng sevimli narsa oldinda turgan hayot bo'ladi. U Alloh bilan uchrashishni xohlaydi. Alloh ham u bilan uchrashishni xohlaydi. Ammo kofir o'layotgan paytida unga Alloh undan g'azabda ekanini va uni azob kutayotganini xabar qilinadi. Shunda u Alloh bilan uchrashishni yoqtirmaydi, Alloh ham u bilan uchrashishni yoqtirmaydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yana shunday deganlar. Janoza ko'tarilib, odamlar yelkalarida olib ketayotganida, agar u solih odam bo'lsa, tezroq olib boringlar deydi. Agar u yomon odam bo'lsa, u voy holimga, meni qayerga olib ketyapsanlar deydi. Bu ovozni insonlardan tashqari hamma eshitadi. Agar odamlar ham eshitganida dahshatdan o'lib qolishardi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytgan, agar sizlar o'liklarni dafn qilmay qo'yishingizdan qo'rqmaganimda, Allohdan qabr ahlining ovozlarini sizlarga eshittirishini so'ragan bo'lardim. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.